Yo'g'i. 2030-yilgacha rossiyaliklarning deyarli yarmi ishsiz qolishi mumkin. 2030-yilga kelib rossiyaliklarning deyarli yarmi raqamlashtirish va avtomatlashtirish tufayli ishlardan ayrilishi mumkin. Bu haqda Izvestiya gazetasi RANEP mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan tadqiqotga tayanib xabar qildi. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, 20.1 million kishi ish joyini tark etishga yoki malakasini o'zgartirishga majbur bo'ladi. Chunki ularning tajribasi va bilimlari o'z dolzarbligini yo'qotadi. Tadqiqotga ko'ra, mehmonxona va restoran biznesi ishchilari eng katta xavf ostida. Bundan tashqari, robotlar ishlab chiqarish vakillarining 60%ini, qishloq va o'rmon xo'jaligida band bo'lganlarning 58%ini, chakana savdoda 53%ini va tog'kon sanoatida 51%ini o'rnini bosa oladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlarim, tojik. Mol shumora baroy minoksidil megamina semofej baroy rishan doru girib savdo. Va shumo metonen omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru